Kobaltlarni parchalab sindirdim, hamma kelib olib ketyapti, eng arzon qilib tashladim. Endi navbat Onix trekerlarni parchalayman. Ketdik, reklama qilamiz. Treker Onix, рассрочка foizi 0, 1 so'm foiz to'lamaysizlar, Treker Onixdan olib ketasizlar. Treker Premier Plus boshlanish to'lov 30% to'laysizlar. Boshiga 7300, oylik to'lov 30 oyga 6 370 mingdan Treker Premier Plus. Treker Premier Plus 50%. Boshiga 11 500 to'laysizlar, 48 oyga 2 840 mingdan Premier Plus. Endi Treker LTZ 30%. Boshiga 6600 to'laysizlar, oylik to'lov 30 oyga 5 695 mingdan. Agar LTZ ga 50% to'lasanglar, Trekerga 10 300, 48 oyga 2 542 mingdan. Bu trekerlar. Endi navbat Onixlarga. Onix Premier Plus 30%, 6300 boshiga, oylik to'lov 36 oyga 4300 dan. Onix Premier Plus 50%, 9,5 ming boshiga, oylik to'lov 60 oyga 1 850 mingdan. Endi Onix LTZ 30% boshiga 5600, oylik to'lov 3 800 dan 36 oyga. LTZ Onix 50% boshiga 8,5 ming, oylik to'lov 60 oyga 1 660 mingdan. Kelinglar, agar kreditga mashina olginglar kelmasa, mana рассрочка ga Tracker Onixlar. Hammanglarni kutamiz 12 ta viloyatga. Kelinglar, рассрочка 0%.